Joylarda madaniyat va yoshlar oyligi doirasida turli tadbirlar, konsert dasturlari tashkil etilmoqda. Maqsad aholiga yaxshi kayfiyat ulashish. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishdan iborat. Muxbirimiz batafsil tadbir tafsilotlari bilan. Kuy insonning hayolotini yanada go'zallashtiradigan, ko'ngilni go'zalliklarga oshno qiladigan ilohiy xilqat. Tasvirlardagi bu iste'dodli o'quvchi yoshlar hammamizga yaxshi tanish bo'lgan, respublikada ham o'z nufuziga ega Tolibjon Sodiqov nomli 7-chi musiqaga ixtisoslashtirilgan maktab internatining yosh san'atkorlari. Viloyatimizda davom etayotgan madaniyat va yoshlar oyligi kunlarida ular viloyat musiqali drama teatrida o'zlarining an'anaviy hisobot konsertlarini muxlislarga taqdim etishdi. Dasturni kuzatar ekanmiz, o'qituvchi va o'quvchilarning ijrolari xohu kuy bo'lsin, xoh raqs, xoh qo'shiq, ularda betakrorlik va mukammallikni ko'rdik. Maktab internatining iste'dodli o'qituvchi va o'quvchilari bilan bir qatorda poytaxtdan kelgan ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Avaz Rajabovning chiqishlarini ham tomoshabinlar olqishlar bilan kutib oldilar. Yosh orkestrining tuzilganiga 2 yil to'ldi mana bugun hisobot konserti berilyapti. Juda ham bir chiroyli orkestr. Mana bolachalarimiz, yosh yigit-qizlarimiz o'tirib Yevropa asboblarini chalib, skripka deymizmi, violonchel, gaboy, fleyta, shunga o'xshash truba, juda ham hamma simfonik orkestrning hamma asboblarini chalib, jahon klassikasi, xolovursa o'zimizni milliy musiqamizni ijro etib judayam chiroyli chalishyapti. Mana tomoshabinni olqishlardan ham bilsak bo'ladi. Mana konsert qanaqa ruhiyatda o'tayotganini. Ha, simfonik orkestrning dasturlari rang-o-rang. Dasturda Maysaraning ishi operasidagi Mulladoz ariyasidan tortib, betakror ovoz sohibi Saodat Qobulovaning asarlarigacha, mashhur O'rik gullaganda qo'shig'idan tortib, Ozodbek Nazarbekovning Meni kuchliroq sev qo'shig'i ham o'rin olganligi e'tiborlidir. Madaniyat va yoshlar oyligida teatrga madaniy hordiq olishga kelgan tomoshabinlar hali anchagacha bugungi go'zal konsert dasturi ta'sirati bilan yashaydilar.